Salom hamma bilan. Mana biz yana shu PUBG'damiz. Akkauntga e'tibor bermaysizlar. Eshitdilaring, O'zbekistondagi Donater Ultra Not Nobis klani yopilgani uchun Apple Ultraga o'tdi. Ultra Not Ultra nickini almashtirgan payti bir bot ismini qo'yyapti. Qarang. Shu Ultra. Necha sezon o'ynalgan bo'lsa emas, RP 100 emas. RP olinmagan. Kolleksioner ko'ramiz. 10-level kolleksiya. Aznaga kirsak, bot kiyim hammasi. Hammasi bot narsa. O, mob kaskani tushirgan. Yani hammasi botda bor. Oyoq kiyimni ham tushirib olgan. Moshina yo'q. Bitta P90, buni ham qayerdandir RPdan beradi tekinga. PPS 2-daraja bu. Endi men bot akkauntdan kirib solishtirib ko'ramiz. Sharafga kiramiz, достижениялар. Bemalol bot akkauntdan yetadi. Necha sezondan beri o'ynalyapti? 2ta, 4ta, 6ta, 7ta sezondan beri o'ynalyapti. Endi akkaunt. Mana o'zi uyga kirib ketgan. Not Ultra deb qidiringlardan buni dushmaniga tashlanglar, iloji bo'lsa. Bunga emas, bu nick. Men ham urdim dushmaniga. Bu video YouTube'ga qo'yiladi. Kimda kim populyarность bo'lsa, mana ID raqamni tashlab ketaman. Shu videoni kommentariyasiga qarab o'taverasizlar. Bu birinchi raunddan sразу ko'tarilib ketyapmiz. Mayli, hammaga xayr.